Hamiga salom. SMM dizayn, ya'ni social media dizayn darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi temamiz yana sport mavzusi, fitness mavzusi. Lekin bu safar bitta dizayn emas, sizlarga hozir bir xil stildagi 4ta dizayn post tayyorlashni ko'rsatib bermoqchiman. Sizlar bilan Sardor Qodirov, qani boshladik. Agar grafik dizaynerlikka qiziqsangiz, freelancer bo'lib ishlash, masofadan pul topish, Photoshopda tayyorlagan dizaynlaringizni sotish orqasidan daromad qilishni xohlasalaring, o'zim tayyorlagan Super Photoshop deb nomlangan video darslarimni tavsiya qilaman. Ushbu video darslarda siz Photoshopni noldan tortib, hozirgi oxirgi trenddagi dizaynlarni qilishgacha bemalol o'rganib olishingiz mumkin. Kurs haqidagi to'liq ma'lumotlar opisaniyada. Photoshop'da açamız, yangi oyunu hasıl kılaman. Hop, kereyli bugün uzun işletilgen rasımlardı. Yörgü açı bugün ben. Hamasını bir takıp durup, hop, fontlardı, rasımlardı. Hamasını bir takıp ziplap durup, apisaniyada kaldıramaz. Laran bir moral sketch'a tutup durup, işletişlerin mümkün. Hop, file, new. File, new. 1280 pikselga 1280 bu sefer artboard'u yok olamız. Çünkü bitta file'da ozu da bir neşte dizaynlarda jamlash uchun. Great. Hop. Tak, dizaynni boshlaymiz. Hop, birinci orunda fondan başlayman. Fon solid color adjustment layer'lardan demek ki solid color taşa olaman. Tömni qora emas, mana 10%li qoraga yaqin rangda tanlayapman. Hop, keyin yana dizayn elementchalar qo'shamiz. Hop, men toshkachalarni qo'shaman. Hop, uning uchun bitta ozgina 10ga 10 bo'lgan toshka aylana chizib olaylik. 10 pikselga 10 piksel. Hop, buni rangini oqqa bo'yaymiz. Okay. Va buni ko'paytirib chiqaman. Juda ko'p ko'paytiraman. Ctrl J'ni bosib tashlayveramiz. Deydi mana 30 ta bo'ldi. Bittasini olib turib, demak, dokumentimni bu chekkasiga olib boryapman. Bu primerni shunaqa. Endi hamma o'sha 30 tani ellipslarni hammasini belgilab turib, shift bilan. Chetda mana move tool'da turgan holatida bitta bossak, hammasini orasini bir xil qilib demak joylashtirib beradi. Juda orasi zich bo'lib qolganga o'xshayapti. O'shaning uchun orasidan bir nechtasini o'chirib tashlayapman. Buni где-то 20 25 tacha yetar ekan. Xo'p. Mana boshidagini ham yaqqa sizdik. Hammasini bitta qilib belgilayapman. Hammasini o'rtaga qilib qo'yapman. Endi ikkitasini orasidagi masofani ko'rib olamiz. Xo'p, Ctrl bilan bossam 41 ko'rsatyapti. Demak, hammasini orasi demak 41 piksel ekan. Hammasini olyapmanda Ctrl N bosib turib bitta qo'raman. Hozir hamma tochkalar bitta bo'lib ketdi. Endi Alt ni bosib turib, demak ko'paytirib ketaveramiz. 41 qilishim kerak. Toshni demak hammasini orasi bir xil bo'lishligi uchun Shift bilan belgilab turib, xuddi shuni yana bir marta ko'paytirib, yana birdan belgilab turib, yana ko'paytirib. Xo'p, yana hammasini belgilayman. Yana Alt bilan demak ko'paytirib ketaveramiz. Yana hammasini belgilab turib Ctrl N bosamiz, yana hammasini bitta qilib tashladi. Endi yaxlab bitta vektor demak aylanalar hosil bo'ldi. Xo'p, buni opacity sini 10% qilaylikchi. 10% ko'pga o'xshayapti. Endi 5% qilamiz. Shunday. Endi rasm uchun joy. Xo'p, to'rt burchak chizaman. Bu farqi yo'q. Rounded rectangle tool yoki rectangle tool. Farqi yo'q. Qayerda? Mashinaqanga. Xo'p. Mana properties chiqadi. Agar sizlarda chiqmayotgan bo'lsa, window bo'limida properties degani chiqadi. O'sha yerda mana to'rt burchakning chekkalarini radiusli qilish. Uning uchun 40 piksel maka bosaman, hammasini bittada 40 piksel qilib qo'yaman. Xo'p. Endi bunga rasmni olib o'tamiz. Demak, mattagi rasmni ishlatyapman. Xo'p. Mishkan o'y tarafini bosib turib, create clipping mask yoki bo'lmasam, Alt ni bosib turib, ikkita layer orasiga bosaman.
Xo'p, bo'ysini qoladi o'sha ramkani ichida turadi xolos rasmimiz. Xo'p, rasmni kichraytiryapman. Takmatdan F ni bosib olaveraman, mazza qilib ishlaylik. Xo'p. Rasmni komponovkasini to'g'rilaymiz. Komponovka degani, demak, obyekt rasmimiz ramkani o'rtasida tursin, ha? Demak, ikkala tomondan ham bir xilda masofalar qolsa yaxshi bo'ladi. Xo'p, endi bu rectangle tulimizni ham o'rtalay qilib qo'yilik, ha, deb bosamiz. Demak, tepadan ham, pastdan ham bu tarafdan naglas qilamiz buni. Rasmga ham qo'shib belgilab olaman. Shunday, sal ozgina kattalashtirsak ham bo'lar ekan. Xo'p, endi rasmga ozgina rangini nima qilamiz? Moslashtiramiz. Xo'p, birinchi o'rinda rasmimizni smart obyektga o'girib olyapman. Keyinchalik, xo'p, o'zimizga qulay bo'lishligi uchun. Demak, layerda hozir bu rasterni obyektida, layerda demak, mishkaning o'ng tarafini bosamiz, ana shu yerdan convert to smart object bosamiz, mana smart obyektga o'girilib qoldi. Endi bunga demak, stil berishni boshlaymiz. Birinchi o'rinda rangsizlashtiraman. Ctrl U ni bosaman, hue saturation, shu yerdan demak, saturation 0 ga tushiramiz, okay. Keyingisi Ctrl L levels ni bosaman. Bu yerdan demak shunaqangi i pastdagi mana output levels ni ham bu tomonga qaratib turib yurgizaman. Fon bilan mana qora fon почти bir xil bo'lsa effekt ну такой shunaqangi chiroyli chiqadi. Chiqyapti. Okay. Keyingi filtrimiz filter sharpen beramiz. Sharpen bu o'sha nimaga demak, mana ko'ryapsizlar, chiziqlarni hammasini yarki nima qilib yana ham tiniqlashtirdi. Sharpen, reskistni oshirdi. O'zbekchasiga reskist nima bo'ladi? Bilmayman. Xo'p, keyingisi demak, ramkaga endi ten beramiz, soya beramiz. Mishkaning o'ng tarafini bosamiz, o'sha yerdan blending options ga bosaman. Xo'p. Drop shadow va distance ko'proq bo'lsin. Size ham shunaqangi, ha? Demak, opacity 50%. Sizlar ham bir xil shu nomerlarni bersalaring qora bo'ladi, ha? Sizlarda ham xuddi shunaqangi bir xil chiqaveradi. Okay. Endi orqa tarafiga nimalarni qo'yib ketamiz. Demak, oddiy to'r burchak chizyapman, uni eng oxiriga o'tkazaman. Nu tochkani tepasiga. Yoki tochkani. Ha, bo'pti. Xo'p, buni rangi demak, men bir rangni tanlab oldim, mana 7YFF00. Sizlar ham xuddi shuni yozsalaring bir xil chiqaveradi. Yoki bo'lmasa o'zingizni boshqa rangingizni ham ishlatishingiz mumkin. Endi keyingisi уже yozuvlarni yozishni boshlaymiz. Ha, logotipni tashlab qo'yay. Logotip. Xo'p, yozuvlarni yozishni boshlaymiz. Yozuvni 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 nimasi, demak, mana asosiy yozuvlar hammasi Drachma Gothic degan shriftda yozildi va mana pismenning shrift bu Westborn Signature degan shriftda yozildi. Hammasini bitta qilib turib, zip papka qilib turib, demak, opisaniyada qoldiraman. Resurs degan nima bo'ladi? Link bo'ladi, silka bo'ladi. O'shanga bossalaring, bemalol ko'chirib olishlaring mumkin. Va mana, demak, yozuvni yozyapman, rangi manovi, ha? Rangi manovi. Demak, extra bold italic degan shrift turini ishlatdim va qolgan joyi demak, soyasi bor, ha. Soyasi bor. Demak, blending options ga kirsalaring, drop shadow mana 50%, 4, 3 berilgan. Demak, yozuvlar yaxshiroq ko'rinishligi uchun. Okay. Va bu chekkada ham yana bitta nima bor? Buni rasmni orqasiga o'tkazamiz.
Mana shunday. Va u orqa tarafda ham yozuvchi. Faqat chiziqli bo'lgan yozuvchi. Xo'p, buni qanday qilasiz? Xo'p, oddiy mana menga ko'rsatay. Oddiy yozuv yoziladi. Xo'p, uni stili bo'lmaydi. Oq bo'ladi yozuvda hamma rangi va uni blending optionsiga kirib turib, mishkan o'ng tarafini bosib turib, demak blending options degan joyga kirib turib, o'sha yerdan stroke beriladi, oq, 1 pikselli va blending optionsga kirib turib, mana bu yerda tepasi ikkinchi, demak, tepadagi polzunokni naqasiga tortiladi. O'shanda, demak, foni ko'rinmay qoladi, faqat stroke o'zi, ya'ni stilda o'zi ko'rinadi. Okay. Endi o'sha yerdan buni nimasini opacity sini, demak 10% qilib qo'yamiz. 10%. Tepada ham 10% ekan, 10% mana. Bir xil stil hosil bo'ldi. Shuni axtirib orqa tarafga sal bu ham design element qo'shishligi uchun. Вот, birinchi nimamiz, уже birinchi postimiz tayyor. Уже keyingi postlarni davom ettirib ketaveramiz. Artboardni bosaman, mana bunaqangi plus chiqadi. Bitta bosaman, yangi demak oyna hosil bo'ldi. Bu oynaga tak haligi dots fon bilan nuqtachalarimizni ko'chiramiz. Shundaycha mana demak fon nuqtachasini control bilan belgilab oldim ikkitasini. Shift bilan belgilasam bunday qilib turib hammasini belgilab qo'yardi. Control bilan faqat tanlanganlarni belgilash mumkin. Ikkovini bosib turib alt bilan demak ko'paytirib tepaga chiqamanda artboardni ikkisiga olib borib ne qilsam xuddi o'sha demak kopiya bo'lib qoladi. Xo'p. Keyingisi stili почти shunga o'xshash bo'ladi. Faqat komponovkalarni sal boshqacha qilamiz bu safar. Xo'p. Mana shunday. Yana rasm, buni rasmni ham kopiya qilib olaveray. Mana shunday. Faqat bu safar sal nimasi ingichkaroq ekan. Bitta ashitlarda. Xo'p. Rasmni o'zgartiramiz. Buni ham yangi olib tushgan rasmimni ham smart obyektga yugiraman. Mishkan o'ng tarafini bosib tur, convert to smart object. Buni ham bo'ysundiraman alt bilan. Xo'p, endi buni stilini, pastdagi rasmda stilini, mana mana rasmda stilini, tepadagi rasmga qo'llab qo'yish kerak. Uni qanday qilamiz? Xo'p, mana smart filter degan joyini shunday olib turib, tepaga sudrab, demak, tortib olib borib qo'ysam, bundan yo'qolib tepadagiga o'tib qoladi. Endi o'sha pastdagini o'chirib tashlaymiz. Tepadagini razmerini kichikroq qilib qo'yaman. Shunday. Xo'p. Logotip. Make body stronger, join us now. Yangi gaplar bular. Mana komponovkani sal joylashtiramiz. Demak, hamma tomondan bir xilda joylar qolsa, mana tepadan uncha joy qoldi, bu pastdan ham shuncha joy. Yo, o'zidan o'zi chiroyli chiqib qoladi. Demak, fon. Fonga. Demak, mana ko'rsalaring, tematika o'zi nimaligi buni odamdan ma'lum, sport. Pastdagi yozuvda hammasi ko'rinishi ham shart emas, chunki o'sha yarmi bitta ikkita harflari ko'rinib qolsa, odamlar o'zi sразу tushunadi, unga qarab turib, bu demak sport ekan deydi. Boshqa yozuvda o'qimaydi. Endi bu ham dizaynni elementlari o'sha bir qanaqadir ko'zga tashlanadigan chiroyli ko'rsatish uchun shunaqangi narsalarni ishlatamiz. Orqa mana fonga ham mana shunday
Bu sefer haligi stilde oq qilmadim, prosta liniyani qora belgilab qo'ysalaring xuddi shunaqangi. Demak, faqat ichi ko'rinmaydi, faqat liniyasini o'zi ko'rinadigan holatga keladi. Mana shunday. Va bo'ldi, ikkinchisi ham tayyor. Uchinchisini ketdi. Xo'p, uchinchisiga ham xuddi o'sha rasm va fon ali nuqtachalarni hammasini olyapman-da. Demak, alt bilan ko'paytirib, artboard 3 ga olib, sudrab olib o'tyapman. Mana bir xil. Endi bu safar ramkani o'zgartiramiz. Tak. Demak, A ni bossam, o'sha direct selection tool ga o'tadi. O'sha yerdan mana bu ko'rasizlar 1112 ga 1137. O'shani bir xil qilib qo'yaman. 1100 qilaylik. 1100. Okay. Va V ni bosib turib, o'sha demak, move toolda turgan holatda o'rtaga qo'yib qo'yaman. Xo'p, rasm turibdi, hozir uni o'zgartiramiz. Demak, keyingi rasmimiz olib o'tdim. Buni ham demak, convert to smart object bo'ysundiraman. Xo'p, stilini ochib turib, bunga sudrab o'tib qo'yaman-da, buni o'chirib tashlayman. O'rtaga komponentni to'g'rilaymiz. Buni bunday qilaylik. Xo'p, men smart filterni o'chirib tashlayman. Delete, demak, clear smart filters. Bunga sharpen beramiz, filter sharpen. Duotone effektni ishlataylik. U qanday bo'ladi? Xo'p, buni ustidan bitta adjustment layer tashlayman, gradient map degan. Okay. Va o'sha yerdan mana bu yerda gradientni belgisi belgilanib turishi kerak. Va rangini tanlayapmanda birinchi tomoniga demak mana bu rang 10% li demak qora, ikkinchi tomoniga mana o'zimizni rangimiz. Okay. Va buni ham pastdagi rasmga bo'ysundirib qo'yaman. Alt bosib turib, ikkala layerni o'rtasiga bossak, o'sha demak bo'ysunib qoldi. Faqat ikkita rangdan tashkil topdi hozir rasmimiz. Va yana o'sha demak logotip o'rtada bo'lsin. Yozuvlar. Bunda qo'yib ketib qoldi. O'rtaga Ctrl A ni bosib turdim, o'rtaga nima qilib qo'ydim. Shunday, get it now. Never give up. Xo'p, endi mana chekkalarga o'zimizning rangimizda bir qanaqadir qizig'roq bo'lishligi uchun elementlar chizamiz. Shunaqa chiziqchalardan 3 ta chizay. 1 2 Hammasini belgilayapman, oralarini bir xilda qilamiz. Ctrl N bosib turib birlashtirib olaman rangini, demak. O'zimizni rang va buni orqa tarafga o'tkazamiz. Turib 30 gradus qildim. Mana shuni teparoqqa chiqaramiz. Demak, ikkala tepa burchaklardan ham bir xilda joy qoldi. E, mana shunaqangi krasota hosil bo'lyapti. Xo'p, keyingisi yana demak artboardga bosaman, plusni bitta bossam keyingisi. Bunga ham xuddi o'sha fon, nuqtachalar va rasmni yo'q, bu rasmni emas, pastdagi rasmni ko'p. Hozircha buni o'tkazib turaylik, keyin pastdagi rasmni ko'paytirib olamiz. Artboard 4. Okay. Va bu tarafdagi mana stildagi rasmni ko'chirib olaman. Shunday. Xo'p. Endi keyingisi tipa trenerlar haqida bir qanaqadir nima bo'lsin, post dizayn bo'lsin. Bu
bu rasmimizni hozir o'chirib tashlaymiz, mana turib turibsin hozircha. Demak, pastdagi to'rt burchakni ko'paytiryapman, Ctrl J va buni bu yerga qolib o'tamiz. Mana ko'ryapsizlar, demak sig'mayapti. Ikkovini sig'dirish uchun nima qilib? Orasini ochyapman. Shunday. Demak, hamma tomondan bir xilda joylar qolsa, o'zidan o'zi chiroyli chiqib turadi. Komponovka yaxshi bo'ldi. Xo'p, rasmlar. Buni smart obyekt qilamiz. Buni ham bo'ysundiraman yana o'sha ishimiz. Xo'p, smart filtrini olib bunga nima qilamiz? Tatbiq qilamiz. Va kichraytirib shunday holatga keladi. Keyingisi smart object. Buni pastdagiga bir kiraman va yonidagi sherigidagi smart filtrini alt bilan, demak bunga ham bo'ysundiramiz. Alt bilan qilsak unda ham bunda ham qoladi. Agar alt siz qiladigan bo'lsangiz, o'zida qolmasdan o'sha o'tkazganingizga o'tib ketib qoladi. Demak, komponovkalarni to'g'rilaymiz. Bunda ham o'sha nimani, demak ikkita rasm yonma-yon turibdimi? Xullas, kallalarni solishtiraman men asosan, boshini. Boshini o'lchami, mana buni hozir odam bu qizdan ko'ra kichkinaroq turibdi o'shaning uchun. Demak, odamni kattalashtiramiz bunday qilib. Mana boshi ham tepasi nimasidan bir xil tursa. Demak, o'rtaga buni ham o'rtaga. Shunday. Xo'p. Endi gaplari biz professionalmiz deyapti. Get appointment. Get an appointment bo'larmidi, xullas farqi yo'q. Yozuvlar shu ko'rinishda rangini shuna qilib yozasizlar. Demak, bir xil chiqadi. Tepada pastdagi rangga balans berishligi uchun, vot garmoniya bo'lishligi uchun tepaga ham aliga sport degan nimani. Shu S bilan oxiridagi T bilinib qolsa bo'ldi, uje hamma tushunib oladi nimaligini. Xo'p, shu tartibda mana ko'ryapsizlar, ahamiyat bergan bo'lsalaring, hammasida stil bir xil rang, bir xil shrift, shriftlar, logotip bir xil va elementlar, orqadagi tochka, fon, ranglar hammasi bir xil stilda bo'lganligi uchun buni endi misol uchun agar 4 ta emas va shu stilda qilib ketilsa bir me'yorda. Instagramdagi akkaunt keyin вообще shikarni ko'rinadi. Kirgan odamni сразу вот захват deydi, o'shunaqangi o'zini e'tiborga jalb qilib olishligi uchun chotki ishlaydigan dizayn. Va buni sotishimiz ham mumkin, agar xohlasanglar. Upakovka qilib turib, chotki qilib turib, 4 ta emas, kamida bir 8 tami, 12 tami yoki undan ko'p, farqi yo'q. Shunaqangi upakovka qilib turib, buni bemalol sotsangiz ham bo'laveradi. O'zingizning saytingizda yoki bo'lmasam boshqalarning saytida, farqi yo'q. Shu gap kelganda aytib qo'yay, o'tgan safargi haligi sariq fondagi fitness SMM'ni ishlagandik-ku, agar eslaringda bo'lsa. O'sha SMM ni o'zimni saytimga 3 dollardan qo'yib qo'ygandim. O'sha hozirgacha shu bir haftaning ichida, уже bir hafta emas. Qancha bo'ldi? Qo'yganimizga 4 kun, 5 kun bo'ldi shekilli, bir hafta deylik. Уже 3 ta sotilibdi, tipa 10 dollarlik. Bunaqangi dizaynlarni bir kunda kamida 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 10 tagacha qilish mumkin bemalol. Agar sizlar ham yaxshilab o'rganib olsalaring, ko'proq mashq qilsalaring, boshqa qilsalaring, sizlar ham xuddi shu darajaga tez orada yetasizlar. Sizlar bilan Sardor Qodirov bo'ldi. Darslarni qoldirmasdan
demek ko'rayotgan bo'lsalaring sizlarga katta rahmat. Like bosinglar, podpiska bo'lmagan bo'lsalaring podpiska bo'linglar. Kommentariyda bemalol fikrlaringni bildirishlaring mumkin. Va kanaldan uzoqlashmanglar. Dizayn bilan hayotda yanada chiroyli qilamiz. Sizlar bilan Sardor Qodirov bo'ldi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha. Xayr. Boshladik. Taradam. Fitness club. Sport club, fitness club. Learn to win. New season offer. Make body stronger. Make body stronger. Make body stronger. Yeah, yeah. Come on, baby. Let's go. Let's go.